Assalomu alaykum. Mana odam Xudoybeganov Kenjabek. Men Data o'quv markazida Android dasturlash kursida 1 oydan beri o'qiyman. Hozir sizlarga shu vaqtgacha o'rgangan narsalarimdan birsini yasab beraman. Bu uchun bizlarga Android Studio ilovasi kerak bo'ladi. Birinchi qiladigan ishimiz layoutini o'zgartiramiz. Ya'ni liner layouti. Keyin so'z yozishimiz kerak bo'ladi birinchi o'rinda. Keyin masalan 4 tane knopka bo'lsa, shuni biz 2 tasini yasagan bo'lsak, hozir qolgan 2 tasini copyright qilib, pastiga tushirib, keyin qolgan narsalarini boshqatdan yasashimiz mumkin. Mana hozir yasagan programmam tayyor bo'ldi. Bu asosan bu programmaning vazifasi hamma kundalik ishlatiladigan dasturlarni jamlanmasi. Masalan, mana Telegram, chat, kalendar va xolasangiz tillarni o'zgartirishingiz ham mumkin. Keyin agar bir-ikki joylarni tushunmasangiz, info degan joyi bor. O'sha yerni bossangiz ishlaydi. Lekin hozircha bu dasturimizni boshlang'ich joyi hali keyin buni mukammallatib ishlayman. Men beragamasimdan oldin bu Android Studio programmasi haqida umuman tushuncham yo'q edi. Keyinchalik o'zi o'ylidim, Android dasturlar nechta yaratiladi, nedan paydo bo'ladi, necha buniyasida kelar kodlar haqida o'ylanadi dedim. Keyin shora keldim va men Shonazar ustozim shu her bir kodni yazılışını neden gelişini öğretti ve Android Studio desturunda her bir programmanı nölden yasasını öğretti. Ben Xudo xolasa birini bitirip çıkkanımdan keyin büyük desturçu bolaman, Android desturçu bolaman degen ümitdeman.